Xullas, bugun Shokir akam bilan birga haqiqiy xalqqa o'tzuvini olmoqchimiz. Sababi bu narsani biz maqtaveramiz, lekin xalq qanaqa fikrdaligini bugun aynan siz mana hozir ko'rib turgan odam, inson guvohi bo'lasiz xullas. Sokni degustatsiya qilyapmiz. Anolli, Assalomu apelsinli alaykum. soklarni, behamat soklarni bitta ichib ko'rib, haqiqiy, misol uchun Bitta ichib ko'ringlar qani. yoki qaysidir sokdan yaxshi yoki yomonligini bemalol aytsanglar bo'ladi. O'shani bitta Marhamat. iching, qanaqaligini. Qani ichib Bering. iching. Qo'rqmasdan ichsanglar bo'ladi. Bering, Men mana o'zimni bolaga ham farzandim 2 yoshar. Bemalol beraveraman. Ma'lumot bersanglar, biz bu videoni xalqimizga qo'yamiz o'sha narsani. Qanaqa ekan? Nimani ta'm? Mazali anordi. Iching bemalol, uyalmang. Mazali ananasli. Ananasiga. Xullas mana haqiqatan yosh bolalar aldab video. Yo'qday, mana shu kishiga yoqdi. Mana bu sizga. Tushing buni. Endi buni ham ichasiz. Ha. Qanaqaligini to'g'ri aytasiz. Shirin ekanmi yo'qmi aytasiz. Yoqdimi sizga? Qanchalik yoqdi? Sizga ikkita butunidan sovg'a qilaymi? Ichasizmi? Bo'ldi, hozir men sizga hal qilaman. Xullas. Siz nimaga ichmadingiz? Yoqmadimi yoki? Ishtim yo'qdi zo'r ekan. Mana pishmoqchi, Ahmad kiymaga berma. Mana shu ikkalasi xullas sizniki. Mazza qilib uyda ichasiz. Voy mashalloh ana. Ana sovg'a. Ana qarang. Nafaqat ichasizlar mana sovg'a ham olib ketasizlar. Akangizga beray, sizga og'irlik qilar ekan. Tushing buni. Xursandmisiz? Besh tashlang. Amuzik.